Mamlakatimizda ishlab chiqarishni modernizatsiya qilish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va qulay investitsiya muhitini yaratishga qaratilayotgan alohida e'tibor, joylarda yangi sanoat korxonalarini tashkil etish, sifatli va raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishni kengaytirishga xizmat qilmoqda. Davlatimiz rahbarining Sirdaryo viloyatiga tashrifi doirasida viloyatning kirish darvozasi hisoblangan Sirdaryo innovatsion tumanida yana bir yangi loyihaga start berildi. Gollandiya davlatining xalqaro standartlarga javob beradigan bugungi kundagi eng yagona bir katta bir kompaniyani abonementini olib keldik. Mana hozir ilk mahsulotlarni chiqarib boshladik. Avvalambor davlatimiz rahbariga kattadan katta rahmat. Shuncha biz uchun imkoniyatlar, kutilmagan imkoniyatlar yaratib bergani uchun. Turkiya davlatidan tajribali turk injenerlarini olib kelib va qolaversa o'zimizni viloyatimizda yangi yer ximiya texnologiyadan bitiruvchi talabalarni olib kelib, ular bilan birgalikda ishni boshlashdi. Bu degani ularni tajribasini o'rganib, o'zlari mana shu ertaga kelajakda o'zimizni talabalarimiz mana shu zavodlarni boshqaradi. Davlatimiz rahbarini biz tadbirkorlarga shuncha imkoniyatlar berayotgani juda ham xursandmiz. O'zbekistondagi yirik gazobeton ishlab chiqarish zavodlaridan biri deb qaralayotgan ushbu quvvatga Yevropaning yetakchi rivojlangan mamlakatlaridan innovatsion texnologiyalar asosida zamonaviy uskunalar olib kelingan. Bu esa mahsulotning sifatli va pishiq bo'lishiga xizmat qilmoqda. Korxonada yiliga 432 ming kub gazobeton mahsulotlar ishlab chiqarilishi ko'zda tutilgan. Hozir mana ko'rib turganimiz uskunamizda ushbu gazobeton mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun birinchi bosqich hisoblanadi. Ya'ni mana shu uskunaning eng tepasida xomashyo, mana bu yuqorida turgan qorishmalar bo'layotgan joyga kelib tushsa va bu yerda kamida 10 daqiqadan 4 daqiqagacha xomashyo qoriladi. Va ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng esa mana bu aravachalarga quyiladi. Xomashyo quyilgandan so'ng keyingi bosqich 30 yoki 60 darajagacha bo'lgan issiqlik darajasida dam olish uchun keyingi bosqichga o'tkaziladi. Turkiyada gaz beton sektorunda çalışan Men Turkiyada gazobeton mahsulotlarini ishlab chiqarish korxonasida mutaxassis bo'lib ishlaganman. Hozirgi kunda O'zbekiston iqtisodiyoti jadal rivojlanib borayotgan mamlakatlardan hisoblanadi. Tadbirkorlar uchun keng yo'l ochilgan. Shu maqsadda biz hozir O'zbekistondagi ushbu korxonaga 7 nafar mutaxassislar kelib ishni boshladik. Gazoblok ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. O'zbekiston Respublikasi prezidenti aytganidek, bugungi kunda energiya tejamkorlik muhim masala. Bizning mahsulotlarimiz 20% ga energiyani tejab bera oladi. Yana bir xususiyati zilzilaga bardoshlikni oshiradi. Sifati yuqori, shovqin, sovuq o'tkazmaydigan mahsulot. Yengilligi bilan ham ajralib turadi. Bilamiz, Sirdaryo tumani innovatsion tuman. Bizning korxonamiz mahsuloti ham innovatsion mahsulot hisoblanadi. Sifatli bir yashash uchun gaz betonining bilinirligi, gaz betonining yaygınlığı ve innovativ süreçlere katkı çok fazla olacaktır. Yana bir muhim jihati korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulot yengil, hamyonbop, issiq va sovuqqa chidamli hamda binoning zilzilaga bardoshlik quvvatini oshirish bilan bir qatorda shovqin o'tkazmasligi bilan ham ahamiyatli. Qurilish xomashyomizning xususiyati shundaki, ovozni, ya'ni tashqi shovqinni ham pasaytiradi. Hozir mana buni keling amalda sinab ko'ramiz. Yana bir jihati nafaqat shovqinni yutishi bilan, balki buni yengilligi, issiq havoni ushlab tura olishi bilan ham ahamiyatlidir. Sirdaryo tumanida ish boshlagan ushbu gazoblok ishlab chiqarish korxonasi eng avvalo mahalliy quruvchilarga mahsulot yetkazib berishni maqsad qilgan. Mazkur quvvatda 150 nafar ish o'rni yaratilgan. Yana bir muhim jihati Sirdaryo erkin iqtisodiy hududida o'z faoliyatini boshlagan zamonaviy korxona hududda aholi bandligini ta'minlash bilan bir qatorda qurilish sanoatiga zamonaviy mahsulot ishlab chiqarishni ham boshlab berdi. Davlatimiz rahbarining har safar bo'lgan tashriflarida juda ham katta o'zgarishlar, ham iqtisodiy, ham imkoniyatlar yaratyapti. Buni yaqqol misol sifatida, masalan, birgina Sirdaryo tumanining o'zida mana shu loyihani misol qilishimiz mumkin. Davlatimiz rahbarining tashriflari biz Sirdaryo tuman aholisi uchun juda ham quvonarli tashriflardan biri bo'ldi. Bu tashriflardan ishga tushgan loyihalarimiz davlatimizga, ya'ni aholimizga 150 dan ortiq ishchi o'rin yaratilishiga, soliq tushumlarini oshishiga, aholini turmush darajasini yuqori darajalarga olib chiqishiga sabab bo'ladi deb ayta olaman. Misol uchun mana shu korxona ishga tushishi natijasida aholiga sifatli ham arzon mahsulot yetkazib berish yo'lga qo'yiladi. Buni natijasida esa
aholi daromadlari oshadi. Qurilish bunyodkorlik samaradorligi oshadi. Bu katta loyihadan yaratiladigan ish o'rin 150 nafarni tashkil qiladi. Sof daromad esa 25.9 million AQSh dollarini, byudjetga tushumlar esa 5.1 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Sirdaryo viloyatining davlatimiz rahbari tomonidan ilg'or innovatsion hudud deb e'lon etilishi yaqin kelajakda bunday texnologiyalar asosida faoliyat yuritadigan zamonaviy ishlab chiqarish quvvatlarining ortishiga muhim asos bo'ldi.